Assalomu alaykum, efirda O'zbekiston 24 soat ichida informatsion dasturi, studiyada Dilnoza Saidova. Ma'lum ki, respublikamizda fuqarolarni biometrik pasportlash tizimi bosqichma-bosqich olib borilmoqda. 2015-yilning oxirigacha esa bu tizim to'liq amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Kuni kecha Andijon viloyatining Asaka tumanida zamonaviy tarzda jihozlangan Ichki ishlar boshqarmasining pasport bo'linmasi ma'muriy binosi foydalanishga topshirildi. Hozir shu haqda Andijon viloyati hokimligi homiyligida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, xorijga chiqish, kelish va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi, Asaka tumani ichki ishlar boshqarmasi pasport bo'linmasi ma'muriy binosi qurib foydalanishga topshirildi. Ushbu bino yangi bino zamonaviy texnologiya asosida qurilgan bo'lib, hozirda barcha pasport yo'nalishi bo'yicha barcha fuqarolarga bir paytda o'zida xizmat ko'rsatish uchun jihozlangan. Bu yerda Asaka tumanining 280 mingdan ortiq aholisiga xizmat ko'rsatiladi. Bir so'z bilan aytganda, qariyb 279 ming aholi istiqomat qiladigan tuman aholisi endilikda yaratilgan ushbu qulayliklardan bahramand bo'lib, fuqarolik pasporti bo'yicha bajariladigan yumushlarni tez, qisqa fursatda amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bugungi kunda respublikamizda geografik obyektlarni munosib nomlash borasida izchil chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Aytish joizki, biror bir shahar va qishloqlarga, tuman va mahallalarga nom berishda yoki ularning nomini o'zgartirishda xalqimizning boy tarixi, an'ana va qadriyatlari alohida hisobga olinadi. Birgina Samarqand misolda oladigan bo'lsak, bugungi kunga kelib, viloyatda mingdan ziyod aholi maskanlari, ko'chalar nomi milliy etnik xususiyatlar e'tiborga olingan holda o'zgartirildi. Mavzuni muxbirimiz Shahboz Nazarov davom ettiradi. O'tgan asrning 90-yillarga qadar yurtimizda geografik obyektlarga nom berish yoki ularning nomini o'zgartirishda o'sha davrdagi mafkura nuqtai nazardan yondashilib, xalqimizning milliy ma'naviyati, tarixi, an'ana va qadriyatlari hisobga olinmadi. Buning oqibatida ko'plab shahar va qishloqlarimiz, xo'jaliklar, markaziy maydon va xiyobonlar, ko'chalar, ta'lim va tibbiyot muassasalari, hatto madaniyat va ma'rifat maskanlari sobiq tuzum amaldorlari va xalqimizga, tariximizga mutlaqo aloqasi bo'lmagan rahnamolar nomi bilan ataldi. Yurtimiz mustaqillikka erishgach, bunday holatlarga barham berilib, ko'plab geografik obyektlar o'sha hudud tarixi, aholi turmush tarzi, tarixiy milliy qadriyatlarimizga mos tarzda qayta nomlandi va bu ishlar davom etmoqda. Bu borada Samarqand viloyatida ham muayyan ishlar amalga oshirilyapti. Viloyat tuman va shahar komissiyalari tomonidan har bir geografik obyektlarning nomi atroflicha o'rganilmoqda. Xususan viloyat bo'yicha mingdan ziyod aholi maskanlari, ko'chalar nomi milliy etnik xususiyatlar e'tiborga olingan holda o'zgartirildi. Davr shunday talab qilyaptiki, yangi nomlar bular zamonaviy bo'lish kerak va o'zbek tilining imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda o'zbek tilining demak qonuniyatlarga javob beradigan holda bo'lish kerak. Mana shu narsalar hozirgi paytda Samarqanddan juda yaxshi amalga oshirilmoqda. Har bir fuqaro o'zi yashab turgan joy, ko'cha, mahalla, tuman, shahar nomi bilan o'ziga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun ham joy nomlarini o'zgartirganda obyekt bilan bog'liq belgi xususiyatlar, tarix, til va boshqa jihatlar hisobga olinishi, nomning mahalliy aholi turmush tarzi bilan bog'liq tomonlarga ham e'tibor berilishi kerak. Samarqand davlat chet tillar instituti dotsenti Nuriddin Begaliyevning so'zlariga ko'ra, Samarqand shahrida 1990 yilda 213 ta ko'cha nomi turli so'zlar, ismlar, familiyalar bilan bog'liq bo'lgan ekan. Bugun ularning deyarli barchasi har bir mahalla, ko'chaning tarixi, joylashgan o'rni hamda bu yerda istiqomat qiluvchilarning kasb-kori, tabiati va tarkibiga qarab o'zgartirildi. Viloyatdagi geografik obyektlarni munosib nomlash borasida olib borilayotgan izchil chora-tadbirlar samarasi bugungi kunda Samarqandning boy tarixi, madaniyati, aholining turmush tarzi e'tiborga olinib, berilgan Bo'ston saroy, Nurafshon, So'lim, Sharq kabi joy nomlari tilimizdan mustahkam o'rin olmoqda. Reja asosida keyinchalik Samarqand shahrining deyarli barcha ko'chalarida shu turdagi yo'l ko'rsatkichlar o'rnatilishi rejalashtirilgan. Bugun zamon shiddat bilan rivojlanmoqda. O'zgarishlar esa taraqqiyotning garovi. Shunday ekan, bu borada tegishli tashkilot vakillari masalani chetga surib qo'ymasdan diqqat bilan e'tibor qaratishsa maqsadga muvofiq bo'larmidi? Zero Samarqand dunyo nigohidagi shahar. Nufuzli kentdagi bu kabi holat esa hech bir kishining e'tiboridan chetda qolmasligi aniq.
O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi tashkil topganiga bu yil 21 yil to'ldi. Shuni ta'kidlash kerakki, o'tgan yillar mobaynida aviakompaniya tomonidan izchil islohotlar amalga oshirildi. Jumladan, parvozlar xavfsizligini ta'minlash, yo'lovchilarga va aviatsiya texnikasiga xizmat ko'rsatish sifatini oshirish maqsadida mamlakatimiz aeroportlarida modernizatsiya va rekonstruksiya ishlari olib borildi. Muxbirimiz Buxoro xalqaro aeroporti faoliyati misolida mavzuni davom ettiradi. Buxoro xalqaro aeroporti o'tgan 2012-yilda 120 mingdan ortiq yo'lovchilarga xizmat ko'rsatdi. Bu o'tgan yillarga nisbatan qariyb 20% ko'p demakdir. Keyingi yillarda Buxoro xalqaro aeroportida juda olamshumul tarixiy o'zgarishlar bo'ldi. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan 2011-yilda Buxoro xalqaro aeroportida yangi aerovokzal kompleksi ishga tushirildi. Bu aerovokzal kompleksi soatiga 400 dan ortiq avia yo'lovchiga jahon andozalari miqyosida xizmat ko'rsatish qudratiga ega bo'ldi. 1999-yildan boshlab aviatsiya sohasidagi xalqaro standartlar asosida faoliyat olib borayotgan aeroportning bugungi qiyofasi, sifatli xizmatlari uning nufuzini oshirmoqda. Bunda aeroport mehnat jamoasining ham munosib xizmatlari bor albatta. Mana shu 3-4 yildan beri men mana shu O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi Buxoro xalqaro aeroportida yo'lovchilarga xizmat qilib kelmoqdaman. O'z kasbining ustasi degan faxriy yorliq va unvon olganimdan juda ham xursandman. Buxoroning turistik imkoniyatlari bo'yicha muhim rol o'ynayotgan aeroportning xalqaro hamkorligi ham alohida e'tirofga loyiq. Hozirda aeroport Rossiyadagi 8 ta yirik aviakompaniyalar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatgan. Bu esa yurtimizda mehmon bo'lish istagida bo'lgan sayyohlar uchun yana bir imkoniyatdir. Xalqaro aviatsiya sohasida yetakchilik qilayotgan aeroportda yirik yuk tashuvchi laynerlarni ham qabul qilish imkoniyati mavjud. Hozirda dunyoning ko'pgina shaharlari bilan Buxoroni bog'lab turuvchi xalqaro aeroportda yangi reyslar tashkil etish uchun ish olib borilmoqda. Jizzaxda biz sportchi oilamiz shiori ostida musobaqa tashkil etildi. Muxbirimizning xabar qilishicha, Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan mazkur musobaqada Do'stlik tumani ichki ishlar xodimlarining oila a'zolari ishtirok etib, o'zlarining sport sohasidagi mahoratlarini munosib namoyon etishdi. Bugungi kunda mamlakatimizda oilaviy sportning tobora ommalashib borayotganligi e'tirofga loyiq. Jizzax viloyatidagi korxona va tashkilotlar, turli idoralar va mehnat jamoalarida tashkillashtirilayotgan sport musobaqalari esa ota-ona hamda farzandlarning bir jamoa bo'lib qiziqarli bellashuvlarda ishtirok etishlari yaxshi natija bermoqda. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasining tashabbusi bilan Do'stlik tumanida tashkillashtirilgan biz sportchi oilamiz nomli musobaqani fikrimiz sporti deyish mumkin. Men maktabda futbol to'garagiga ko'p qatnashaman. Shuning uchun ham bu yerdagi bu mashqlar men uchun unchalik qiyin bo'lmadi. Bu mashqlar jismonan odamni tetik qilishga yordam beradi. Musobaqada Do'stlik tumani ichki ishlar bo'limi xodimlarining 5 ta oila a'zolari 5 ta tur bo'yicha, ya'ni chaqqon estafeta, mohir to'pirar, merganlar o'yini, arg'amchida sakrash va arqon tortish bahslarida bor mahoratlarini ishga solib, sport bo'yicha nimalarga qodir ekanliklarini ko'rsatdilar. Viloyat ichki ishlar tasarrufidagi xodimlar o'rtasidagi bu Jizzax viloyatida ilk bor o'tkazilishi, birinchi marta o'tkazilishiga qaramasdan mana bu ishtirokchilarimiz juda yaxshi taassurot qoldirdi menda. Hakamlar hay'ati va tomoshabinlar har bir oila a'zolarining xatti-harakatlarini kuzatish bilan birga ularni olqishlab turdilar. Aytish joizki, bunday oilaviy sport musobaqalarining o'tkazilishi el-yurt tinchligini asrash, osoyishtalik posbonlari jamoasida jangovar va jismoniy tayyorgarlik, kasbiy mahoratini oshirish bilan bir qatorda oiladagi sog'lom muhitni mustahkamlashda katta omil bo'ladi. Musobaqa natijalariga ko'ra, Allamurod Isamurodovlar oila a'zolari birinchilikni qo'lga kiritdilar. Ayni damga qadar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Men sizlar bilan xayrlashaman, e'tiboringiz uchun rahmat. NTTda ko'rishguncha.